Ada, rostdan yaxshi ko'raman. Ada, Ha? Manga qarang, ada. Ha? Man ularni har doim yaxshi ko'raman. Aha. Bo'ptimi? Bo'pti. O, qizim, hormang. Hormang. Qalaysiz? Yaxshimi? Kim chizdi buni? Man chizdim. Katta bo'lsam shunaqa uy olaman. Lifti ham bormi? Lifti? Lifti yo'q, Nimaga? u yerda bor. Nechta etaj bu? Bu bizning uyimiz etaj. To'g'ri, to'rtinchi etaj. Man buni Ayubga подарка. Qaysini? Ayubga, Yanachi? Yusufga, Yusufga, yanachi? Hech kimga. Bo'ldi. A, Sagdishaga. Chiroyli chiqibdi, qizim. Ularni man yaxshi ko'raman. Rostdan yaxshi ko'raman, ada. Aldamayapsan? Ada, rostdan yaxshi ko'raman. Ada, Ha? manga qarang, ada. Ha? Man ularni har doim yaxshi ko'raman. Aha. Bo'ptimi? Bo'pti. Manichi? Siz ham. Hech narsa deganim yo'q. E, man bildim. Bunichi Xonsaroyga boramiz. Konkurs qilayotgan ekan. Birinchi o'ringa notebook qo'yishgan. Ikkinchi o'ringa ham подарка bor, uchinchi o'ringa ham подарка bor. Biz nechinchi o'rinni olamiz? Beshinchi. Yo'q, bir olaveraylik, qizim. Bizga pul ada.